Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz dinlovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Dilafruz beshikda yotgan o'g'lining chinqirib yig'lashidan cho'chib uyg'onib ketdi. O'g'lini darrov beshikdan yechib oldi. Yelkalarini silab biroz erkalatdi. Go'dak qo'lga o'rganib qolganidan yana darrov uxlab qoldi. Dilafruzni esa uyqusi kelmadi. Ko'z oldida kechagi bo'lgan voqea yana qayta gavdalandi. Kecha tongda Dilafruz nonushta tayyorlayotgan paytda akasi Shokirjon 4 dona issiq non, novvat ko'tarib kirib keldi. Dilafruz darrov so'riga yangi yakandoz to'shadi. Qaynonasi ham akasini ko'rib hovli tomondan yetib keldi. Duo qilib, hol ahvol so'rashganidan keyin Dilafruz dasturxon yozdi. Yangi tortilgan qaymoq bilan nonushta qilishdi. Akasi kiyovini simenda ishdan hali kelmaganini eshitib, "Mayli, unda men boray. Akramjonda ishim bor edi," dedi. Dasturxonga duo qilib turishganda Akramjon kirib keldi. Akasi bilan Akramjon so'rida ancha suhbatlashishdi. Bir payt Dilafruzni akasini Akramjon yolg'iz qoldirib, oyisini yoniga kirib ketdi. Dilafruz o'g'lini ko'tarib, akasini yoniga kelib, "Tinchlikmi aka? Nima bo'ldi? Kayfiyatingiz ham o'zgacha," deb savollar bera boshladi. Shokirjon esa bir nuqtaga tikilgan holda indamasdi. Dilafruzni o'g'li yig'lay boshladi. Uyqusi kelgan o'g'lini ko'tarib, dahlizga qarab yo'l oldi. Dilafruz o'g'lini beshikka bog'lab, uxlatib chiqqanida esa akasi ketib qolibdi. Dilafruz hayron. Akramjondan nima haqida suhbatlashganini so'rasa, "Erkaklarni ishiga aralashib nima qilasiz? Temir tersak haqida suhbatlashdik," dedi. Baribir Dilafruzni yuragi tinchimadi, xavotir ola boshladi. "Akam ham, Akram akam ham yashirishyapti. Bekorga akam, xomush kayfiyat ham yo'q emasdir," deb o'yladi da qaynonasining yoniga kirib, "Oyjon, o'g'lingiz akam nega kelganlarini aytdilarmi sizga?" dedi. Oyisi, "Xafa bo'lmang qizim. Na iloj. Peshonada bori shu ekanda. Falokat oyoq ostida," deb bejiz aytishmaydi. "Aslida o'sha bolakayni onasi beparvolik qilganda. Mana shu bolaga beparvolikni oqibati. Katta yo'l bo'yi bo'lsa, darvozani berkitib qo'ymaydimi? Yo tavba ey. Hozirgi yoshlar tuxsa bo'ldi-da. Qarashga kelganda tashlab qo'yishadi bolani." "Oyi, oyijon, tushuntiribroq gapiring. Kim u? Nimaga bunday deyapsiz?" "Voy o'layini. Akramjon keliningizga aytmang deganda. Voy o'lmasam, tilim qursin tavba qildim. Meni ham esim kirdi chiqdi." Dilafruz oyisini hol joniga qo'ymay savollarga ko'mib tashladi. Akasi Shokirjon kiyovdan pul so'rab kelibdi. Bir kun oldin bozorga ketayotganda katta yo'l bo'yidagi mahalladan 4 yoshli bolaga yugurib yo'l bo'yiga chiqibdi. Shokirjon mashinani to'xtatishga ulgurmay qolibdi. Bola uchib tushibdi. Hozir reanimatsiya bo'limida ekan. Uyida oshiqcha pul yo'qligi sababli kiyovdan pul so'rab kelganini Dilafruzga aytmasliklarini iltimos qilibdi. Dilafruz bu so'zlarni oyisidan eshitib, yuragi shuv etib ketdi. Bechora akasi. Yaqinda qiz chiqargan. Yana to'ydan keyin kelinoyisini nafasi qisib, uni davolatdi. Uyda sotiladigan hech narsa qolmadi. Mashina esa arendaga olingan. Akasi dam olish kunlari bozorda kira qiladi. Akasini yana qator 3 qizi bor. Hammasi bo'yiga yetib qoldi. Biri qo'yib, biriga sovchilar kelyapti. Chiqarishga esa najot yo'q. Kelinoyisi nafasi qisadigan bo'lib qolgan. Dilafruzning bir akasi va bir singlisi bor. Ota-onalari yoshliklarida o'tib ketgan. Dilafruz bilan singlisini ham akasi turmushga uzatgan. Dilafruz bilmasin deganini sababi singlisini xarakterini yaxshi biladi. Kuyunib har narsaga yig'layveradi. Dilafruz o'g'lini asta belanchakka yotqizar ekan,
Ko'zdagi yoshlari o'g'lini yuziga tomib, go'dak seskanib ketganidan yana belanchakni tebratib, alla aytib yig'lay boshladi. Akramjon ishidan ranglari oqarib kirib keldi. Reanimatsiyadagi bolakay o'ziga kelmabdi. 3 kun komada yotib, jon beribdi. Dilafruzni titroq bosib, a'zoyi badanidan sovuq ter chiqib ketdi. Endi nima bo'ladi? Akamga nima bo'ladi endi? Kambag'alni tuyani ustida it qopibdi. Shuncha qiyinchiliklar kammidi akamga? Dilafruz Akramjonni yupatishiga qaramay, yig'lab-yig'lab o'zini bosa olmay qoldi. Dilafruz Akramjonni quchoqlab olib yig'lardi. Endi qamalib ketsa nima qilamiz? Jiyanlarim, kelinoyim, singlim, menchi men. Akam, akajonim, mehribonim, men nima qilaman? Akramjon, agar bolakayning ota-onasi arzudodimiz yo'q deysa qamalmaydi. Lekin bilmadim. Dilafruz, bas qil yig'lama. Keyin yur, tezroq boraylik. Shokir akamni oldiga, dedi. Shokirjonni uyiga borishganida Shokirjon so'rida boshini egib bir nuqtaga tikilib o'tirar, xayolidan nima kechayotganini o'zi bilardi. Dilafruz akasini bag'riga otildi. Akasi ham Dilafruzni kutib turgandek yig'lab yubordi. Akasingil bir-birini quchoqlab xong-xong yig'lashdi. Shu kuni Dilafruzni o'g'li bilan akasini uyida qoldirib, Akramjon tungi smendagi ishiga ketdi. Dilafruz umuman uxlay olmadi. Bomdodda azon chaqirganda bir seskanib ketdi-da ibodatga shoshildi. Namozdan keyin Dilafruz o'g'lini kiyintirib, vafot etgan bolaning uyiga qarab yo'l oldi. Dilafruz qo'lidagi o'g'lini darvoza xonadagi so'riga yotqizib, vafot etgan bolani onasini mahkam quchoqlab, birgalashib, "Bolam, jonim, bolam" deb rosa yig'ladi. Vafot etgan bolaning onasini ahvolini ko'rib bo'lmas edi. O'zini urib yig'lar, o'zini ayiblar edi. Qur'on tilovatdan so'ng Dilafruzni tanimaganliklari uchun o'zini tanishtirib, Shokir akani singlisi bo'lishini aytdi. Vafot etgan bolaning onasini mahkam quchoqlab, yalinishni boshladi. "Jon opajon, jon opajon, qulingiz bo'lay. Nima ishingiz bo'lsa qilaman, jon opa. Akamda davoyimiz yo'q denglar, jon opajon." Farzand dog'ida es xushidan ayrilgan ayol Dilafruzni sochiga changal solib urib ketdi. "Bolamni sen akang o'ldirdi. Senlar o'ldirdilaring. Voy bolam, jonim bolam, o'g'ilginam." Qiychuv bo'lib ketdi. Dilafruz kaltak yeb yig'lar, u ayol do'pposlashdan to'xtamas edi. Xonadondagi ayollar zo'rg'a ajratib olishdi. Dilafruzning yuzlari yulingan, ro'moli yo'q, ko'ylagi tuproq holda uyga sudralib olib kirishdi. Dilafruz qaltirar, lekin to'xtamasdan yig'lab baqirib so'zlardi. "Yana 3 ta jiyanim bor. Kelinoyim astma. Qancha yashaydi, qancha emas. Akam bechora birovga umrida azor bermagan. O'zlaring aybdorsanlar. Eshitdilaringmi? Bolaga eplagan qaraydi. O'zlaring o'ldirding bolangni. Akam qamalsa biz nima qilamiz? Cho'rilaring bo'lay. Unday qilmanglar. Akamni qamatmanglar. O'tinib so'rayman. Umrimni oxirigacha xizmatingizni qilaman. Davoyimiz yo'q denglar. Akam bizga ota. Akamdan boshqa hech kimimiz yo'q. Aka, oyi, otajon." Dilafruz o'zini bosa olmay, bir ayolni quchoqlab, xo'ngrab yig'lardi. Bir payt Shokirjon kirib keldi. Dilafruzni bu ahvolda ko'rib, uy egalari Shokirjonga qo'ng'iroq qilib, "Singlingizni olib keting" deyishibdi. Shokirjonni ko'rib Dilafruz yana ham baqirib yig'lay boshladi. Hovlida hamma hayron. Vafot etgan bolaning onasi ham tinchigan edi. Shokirjon Dilafruzni qo'lidan ushlab olib chiqib ketmoqchi bo'lar, Dilafruz esa yerga o'tirib olgan. Shokirjon uni ko'tarmoqchi bo'lardi. "Dod, qo'yib yuboring aka, ketmayman. Jon aka, ketmayman. Men bularga cho'ri bo'laman. Ketmayman. Siz qamalsangiz, men o'lib qolaman. Jon aka, men o'lib qolaman. Aka, aka jonim, otamdan yodgorim. Onam ham,
Otam ham o'zingiz. Men chiday olmayman. Meni, mana meni qamatsin. Meni qamatinglar. Eshityapsizlarmi? Meni o'zim akam, akajonim, mehribonim dunyoga kelib nima ko'rdi? Shu paxta zavodda ishlab, bizni katta qildilar qizlariga qo'shib. Mehnatda yelkasi archilib ketgan akamni. Ey xudoyim, nimaga meni akam uchradi bu falokatga? Akam, akajonim, ko'zimni oqu qorasi, yagona mehribonim. Meni qamatinglar. Men o'lib qolaman. Dilafruzni tinchlantirib bo'lmas. Yerga dumalab, yerlarni mushlab urib yig'lar edi. Shokirjon so'rida yig'layotgan Dilafruzni o'g'lini ko'tarib oldi. Dilafruz epchillik bilan o'rnidan irg'ib turdi-da, akasi tomonga qarab yugurdi. Akasini qo'lidan yugurib borib, o'g'lini olib, mahkam bag'riga bosib olib, yuzlardan o'pdi-da, vafot etgan bolaning onasini yoniga bordi. Mana opajon, mana oling sizga. Oling opajon, o'g'limni beraman. Jon opajon, akamni qamatmanglar. Akamda ayib yo'q. Mana, o'g'limni olinglar. Bolam, bolajonim, kechir onangni. Qaltirab bolani vafot etgan bolaning onasiga uzatdi. U ayol ham ko'zlarini katta-katta ochib, g'alati ahvolda qolgan holatda bolaga qo'lini uzatdi. Bir muddat oldin shovqin suron yig'ib bo'lgan keng hovlida endi pashsha utsa eshitiladigan jimjitlik hukm surdi. Dilafruz o'g'lini berib, Shokirjonni oldiga bordi. Shokirjon esa hayron. Dilafruz qaltirar, rangi oppoq bo'lib, akasini qo'lidan ushlamoqchi bo'ldi-yu, hushidan ketib yiqildi. Dilafruz ko'zini ochganda shifoxonada ekanligini bildi. Yonidagi kravatda esa akasi o'g'li Asadullani o'ynatib o'tirardi. Akasi qizini chaqirtiribdi. Bir payt Shahlo kirib keldi. Shokirjon Dilafruzga qoning kam, qon bosiming past ekan. 3-4 kun shifoxonada yotib, shu bahona davolanasan. Shahlo Asadullaga qaraydi. Shu palata 2 kishilik ekan. Vrach shu yer sizlarga qulay dedi. Akramjon ham hozir kelib qoladi, telefon qildim dedi. Dilafruz yig'layverib bo'g'ilgan ovozda, "Aka, kerakmas. Uyga olib ketinglar. Men yaxshiman." Oyjon qiynaladi. Chopiq boshlangan dalada. Hozir pul yo'q dori-darmonga. Keyinroq davolanarman dedi. Shokirjon tomog'iga bir narsa tiqilib, boshini chayqab Dilafruzga ma'yus ko'zlari bilan boqdi. Ichida bechorama. Senlar ham nima ko'rding dunyoga kelib? Mehnatda qovrilganimi? Ota-onamdan erta ayrildik. Men zavodda ishladim. Dildora ikkoving dalada katta bo'lding. Jonim fido senlarga mehribonlarim. Bor pullaringni ham badbaxt akanga berishding. Bu kunimdan o'lganim yaxshi. Singlimni davolatishga ham pulim bo'lmasa, o'lganim yaxshi men badbaxtni, deb o'zini koyib, singlisiga ich-ichidan rahmi keldi. Akramjon yetib keldi. Shokirjonni kiyovi Akramjon ham otasiz o'sgan, tarbiya ko'rgan, mehribon, aqlli, mehnatkash yigit. Shokirjonni so'zini ma'qullab, daladagi chopiqqa o'zi chiqishini aytib, Dilafruzni shifoxonada davolanishga majburladi. Ishxonasidan pul so'rab olib kelishini aytdi. Shokirjon mulzam bo'lib, o'z-o'zidan nafratlanib ketdi. Bu yoqda ayolini ahvoli tang, dori-darmonga yetkaza olmayapti. Yana bu falokat. Qizini chiqarayotib qarz bo'lgandi. Qarzlari tinmay qistayapti. Ro'zg'orga, dori-darmonga umuman yetkaza olmay qoldi. Qizlariga esa tinmay sovchilar kelyapti. Vaqt o'tib ketmasdan ularni ham uzatishi kerak. Dilafruz 7 kun deganda shifoxonadan chiqdi. Vafot etgan bolakayning ota-onasi Shokirjonda davoyimiz yo'q deyishdi. Shokirjon payshanba kuni o'sha xonadonga borganida vafot etgan bolaning otasi Shokir aka, singlingiz tufayli xotinim ham o'zgardi. Arzdodimiz yo'q deymiz degan qarorga keldik. Sizning ham rostdan aybingiz yo'q.
Atay hiç kim yosh bolani urmaydi. Falokat. Bizda ham ayib bor. Sizlarning mehr oqibatingiz bizga o'rnak bo'ldi. Xotinim aytdi. Agar meni akam shu ahvolga tushsa, men bolamni bera olarmidim dedi. Xudo saqlasin agar men shu ahvolga tushsam, singillarim shunday qilisharmidi Shokir aka? Bizni o'ylantirgan narsa shu bo'ldi Shokir aka. Xudoya ham xush kelmaydi. Agar sizni qamatsak. Xudoga shukr, 3 farzandimiz bor. Bu o'g'lim kenjatoy edi. Ko'z ham tegib ketdi. Qosh ko'zlari qop-qora, kipriklari uzunja, boshqacha tug'ilgandi surpa qoqdimiz. Allohimga kerak ekan olibdi. Na iloch aka dedi yig'lamsirab. Shokirjon esa u yigitni quchoqlab olib o'ksib-o'ksib yig'lardi. Meni kechiringlar. Qiyomatli aka-uka bo'lamiz. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin sizlarga. Umrimni oxirigacha xizmatingizni qilaman. Meni vijdonim qiynalyapti. Kechalari yosh bolalar tushimga kiradi har kuni. Sizlarni o'g'lingizni tushimda ham axtaraman, chaqiraman. O'sha kundan beri uxlay olmayapman. Meni kechiringlar. Qaytib mashina minmayman. Ko'z o'ngimdan ketmayapti. Meni kechiringlar. Men Shokirjon gapira olmay qoldi. O'tirgan to'shagini g'ijimlab, yelkalari uchib, unsiz yig'lar, yana bir narsalar demoqchi bo'lar, lekin gapira olmasdi. Shokirjonni baribir vijdon azobi qiynardi. Mashinani egasiga topshirdi. Dam olish kunlari Mardikor bozoriga borishga o'rganib oldi. Tongda Jahon bozorining yonida erkak, ayollar tumonat odam. Mashinalarda ishchi yollab kelishar, bahosini kelishib olib ketishardi. Shokirjon ham har qanday ishga tayyor. Qo'lidan hamma ish keladi. Zavodda oylik uzoqda chiqadi. Yarim oylikka yog', guruch, un beradi. Xotiniga esa tinmay pul ketadi. Nafasi qisadi. Dori-darmon bilan yashayapti. Saraton. Shokirjon hali qarzlardan qutulmay turib, iyun oyining yarmida tongda Shokirjonning ayoli vafot etdi. Shokirjon uzatilmagan 3 qizi bilan qoldi. Dilafrozni esa akasiga rahmi kelar. Har kuni bomdat namozidan keyin akasiga qanchalik qiyinligini his qilib yig'lab olardi. Kelinoyisini maraka, istihomlarini ham qarindosh urug'lar bilan o'rtada qilib o'tkazishdi. Zavod ham biroz mablag' ajratib yordam qildi. Akramjon ham qarab turmadi. 2 dona qo'chqorlari bor edi. Birini sotib pulini berdi. Birini so'yish uchun olib borib berdi. Shokirjonni dardi ichida. Kechalari uxlay olmas. Yuragini bir narsa g'ijimlagandek, boshi berk ko'chada qolgandek o'zini his qilar. Ayoldan ajrab qolgani, o'sha mudhish avariya hammasi ko'z oldidan ketmas. O'zini ayiblar. Ayolimni yaxshi davolata olmadim deb ich yetini yerdi. Kuz. Akramjon tungi smenadan charchab kirib keldi. Dilafruzga yo'lda ostanovkada Shokir akani ko'rganini, zo'rg'a yurib Mardikor bozoriga ketayotganligini aytdi. Dilafruz, men bir uxlab turay. Mana, yarim kilo go'sht olib keldim, sen ovqat qil. Shokir akam, sen pishirgan havonni yaxshi ko'rishini bilaman. Ko'katlardan solib bir havon qil. Akangni ko'rgani boramiz. Og'riyapti menimcha. Ozib qoq suyak bo'lib qolibdi dedi. Dilafruz yana yig'lamsirab, meni qo'rqitmang. O'tgan hafta borganimda ozg'in emasdilar-ku. Akam bechora. Kelinoyimni jon dilidan yaxshi ko'rardi. Ayrilib qolib rosa qiynalyapti. Kecha oyijon akangizni uylanglar. Erkak kishi uylanishi kerak dedi. Shokir akamga ammalarim uylaning deysa so'kib beribdi dedi. Kechki payt Akramjon Dilafruz bilan Asadulloni olib Shokirjonni ko'rgani borishdi. Hovliga kirishganda Shokirjon so'rida o'tirar, yonida esa 3 litrlik bankada suv turibdi. Ichi kuyib tinmay suv ichyapti ekan. Dilafruz akasini tanimadi. Quchoqlab yig'lab yubordi. Akasi bir haftaning ichida o'zini oldirib qo'yibdi.
Rastan ham ko'zlari kirtayib, qoq suyak bo'lib qolibdi. Dilafruz pishirgan havoni rosa ishtaha bilan yedi. Nimagadir tinmay suv ichar, chanqog'i bosilmasdi. Dilafruz ertagayoq shifokorga ko'rinishi kerakligini iltimos qildi. Shokirjon esa xo'p dedi-yu baribir doktorga bormadi. 2 kundan keyin Akramjon hovliqib ishdan kirib keldi. Dilafruzga Shokirjonni tez yordam olib ketganini aytdi. Dilafruzni olib rayon shifoxonasiga bordi. Shokirjonni esa Andijonga zudlik bilan jo'natib yuborishganini aytishdi. Akramjon bilan Dilafruz Andijon qandli diabet kasalliklar shifoxonasiga yetib borishdi. Shokirjon esa reanimatsiyada komada yotardi. Dilafruzni tinchlantirib bo'lmasdan yig'lardi. Akramjon Dilafruzga o'zini tutishini, uyga borib mahalla ko'ydan pul topib kelishini aytib qaytib ketdi. Dilafruz shifokorlarga iltimos qilib, akasi Shokirjonni oldiga kirdi. Akasini qo'l oyoqlari bog'langan, qo'liga osmo'kor ulangan, hushsiz yotardi. Dilafruz akasini yuzini silar, tinmay yig'lardi. Aka, aka, meni eshityapsizmi? Men Dilafruzman, aka. Aka jonim, mehribonim, jonu jahonim. Men Dilafruz. Aka, qayting akajon. Ko'zingizni oching. Aka, meni tashlab ketmang. Qo'llarini silab o'par, tinmay pichirlab akasini chaqirardi. Aka, ko'zingizni oching akajon. Men Dilizman, aka. 3 qizingiz bor hali jon aka. Kelinoyimning yoniga shoshilmang aka. Men nima qilaman akajon? Ko'zingizni oching. Yagonam, mehribonim, otamdan yodgorim jonim akam. O'zim sizni davolataman. Umr bo'yi qarz ussam ham mayli. Aka, meni tashlab ketmang. Jonimni beraman, aka. Dilafruz endi baqirishni boshladi. Kravatni silkitar, akasini uyg'otmoqchi bo'lardi. Akajon, ko'zingizni oching. Men Dilafruzman. Meni tashlab ketmang, aka. Sizga bir gap bo'lsa, men nima qilaman? Ey Xudoyim, akamni qaytarib ber. Ko'zingizni oching. Dilafruzni qo'lidan hamshiralar tortar. Dilafruz esa kravatni ushlab olgan. Kravat yonboshga siljir. Hamshiralarni Dilafruzga kuchi yetmasdi. 2 yigit kelib Dilafruzni ko'tarib olib chiqib ketishdi. Koridorda ham bor ovozi bilan aka, aka, ko'zingizni oching. Meni tashlab ketmang. Ey Xudo, akamni qaytarib ber. Dilafruzga tinchlantiradigan ukol qilishdi. Akramjon oshna og'aynilardan pul olib, bir do'stini Tiko mashinasini minib yetib keldi. Eshitgan qarindoshlari kela boshlashdi. Dilafruz bilan Akramjon shifoxonadan ketmadi. Dilafruzni tomog'idan hatto suv o'tmasdi. Reanimatsiyaga qaytib, Dilafruzni kirgizishmadi. Akramjon bir kunda bir mahal kirib turdi. Shokirjonning oshnalari, zavoddagi hamkasblari, qarindosh urug', mahalla ko'ydan odamlar kelishar, hamma imkoni boricha pul, mayda-chuyda ko'tarib kelishardi. Dilafruz bilan Akramjon Tikkoda kuni-tunni o'tkazishdi. 5-chi kuni Shokirjon komadan chiqdi. 7-chi kuni palataga chiqarishdi. Shokirjon palataga chiqqandan keyin Akramjon Dilafruzni uyga jo'natib yuborib, o'zi qarab olib yotdi. 15 kun deganda shifoxonadan Shokirjonni uyga olib kelishdi. Endi Shokirjon 2 xil insulin olardi. Biri tiniq insulin, ikkinchisi quyuq insulin. O'ziga o'zi ukol qilishni o'rganib oldi. Dilafruz esa haliyam o'ziga kelmagan. Yursa ham, tursa ham xayoli akasida. Shifokorlar akangiz ukolini vaqtida olib, vaqtida ovqatlanish kerak degan so'zini mahkam ushlab oldi. Akramjon bilan qaynonasidan akasiga 1 hafta qarashi uchun ruxsat so'radi. O'g'li Asadulla bilan 1 hafta akasiga o'zi qaradi. Akasini kasalliga mos turli taomlar pishirar, 3 mahal tiniq, 2 mahal quyuq insulinni bilagiga qilardi.
Uch ko'z jiyanlarni ham tindirmas. Uy yumushlardan tashqari tikuvchilik, ro'mol to'qishni o'rgatishga qaror qildi. Ularga tinmasdan o'qtirar, dadangiz endi ishga yaroqsiz. Avaylashimiz kerak. O'zimiz pul topamiz endi der edi. Akasi oyoqqa turgunicha singlisi Dilorom bilan navbatdan akasiga qarashdi. Xonadonlaridan mehmon uzilmasdi. Hamma Shokirjonni ko'rgani kelardi. Shokirjonni uchchavo qizi atrofida parvona. Dilafruz ora kunda kelib qizlarni nazorat qilardi. Uchala jiyanini paxta sezoni boshlanib, paxta zavodga ishga kirgizdi. Shokirjonni ishlatishmadi. Shokirjon endi uy ishlarini kuchi yetganicha qilardi. Dilafruz ham Asadulloni oyisiga topshirib, paxta zavodga ishga kirdi. Akramjon, Dilafruz, Shokirjonni uch kuzi ishlashib, hamma qarzlarini uzishdi. Shokirjonga ikkita qo'y ham olib berishdi. Shokirjonni avaylashar, uyda zerikmaslik uchun har oylik chiqqanda har xil konsert, askiya, disklardan sotib olib kelishardi. Dilafruz tinmas. Kechasi bilan chevarchilik qilar. Uchov qiz jiyanlarini ham tindirmasdi. Ularga rumol to'qiydigan mashina sotib olishdi. Shokirjon har bomdod namozdan keyin Dilafruz uchun alohida duo qilardi. Dilafruz esa namozlarda hatto yurgan yo'lida Allohdan akasi uchun uzoq umr, tanu sihatlik tilardi. Mahalla ahli bu oilaga aka singillarning mehr oqibatiga hali hanuz havas qilishadi. Tamam. Muallif Nozima begim. Hikoya Odnoklassniki sahifasining O'qing faqat yig'lamang guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.